sudda ish ko'rilyapti. Sud? Qara. Sudda mana sudya sohib, sud a'zolari, tinglovchilar, mana bu tikka turgan aybdor sho'rlik. Aybi nima ekan? O'sha aybdorni. Aybi katta. Sho'ring qurg'ur sudya janoblarining qizini yaxshi ko'rib qolgan. Shunaqa deng. Lekin qaysi janob sudyani qizini aytyapsiz? Sudya deganimiz prokuror. Lekin bu ishda u sudya. Chunki hukmni shu kishi chiqaradi. Unday bo'lsa o'zingiz ya'ni o'sha aybdor sudda emas, to'ppa-to'g'ri kelib arzini aytaversa bo'lmaydimi? Lekin suddan tashqarida hal bo'lmaydi-da. Nima uchun? Aybdor sudya oldiga boradi-da, unga bu bo'lmagan ish, tushuning. Men aybdor emasman. Sevish gunoh emas-ku. Jazo o'rniga siz menga mukofot berishingiz kerak. Sevgilimni inom qiling deydi. Agar sudya sohib xohlamasa-chi u bilan ko'rishishni? Juda ham g'alati. Muncha qo'rqoq bo'lmasangiz, so'yurini aytib beraman. Kelasi hafta tug'ilgan kunim. Albatta siz ham borasiz. Siz men degan gaplar sudga qayerdan kelib qoldi? Men aytmoqchimanki, ziyofat tugagach, mehmonlar ketgach, aybdor sudya oldiga boradi-yu, ochig'ini aytib qo'ya qoladi. Xo'sh, ulug'vor jinoyatchi bu kishining maslahatiga qanday qaraysiz? Gapiring. Ha? Nima dedilar? Yurak betlamayapti, qo'rqarmish. Ey sohib, mard bo'ling, mard. Agar sevgilingiz uchun shunchalikka jur'at eta olmasangiz, uylanganingizdan keyin nima bo'ladi? Ha? Aytaychi, qattiqroq. Jur'at bormi o'zi? Bor dedi. Ha, to'g'ri gapirding. Malani uzatish to'g'risida men ham ko'p o'ylayapman shu kunda. Mo'ljallaganingiz bormi? Ha, bor. Cho'zmay o'tkazib qo'ya qolsak deyman. Lekin menga ham bir ko'rsating, uni ishdan oldin. Kuyov menga ham yoqish kerak. Yakkayu yagona qizim, har holda bamaslahat bo'lgani yaxshi. To'g'ri. Yigit faqat sen bilan mengagina emas, Malaga ham yoqish kerak. To'g'rimi? Voy. Salom Mr. James Bond Hindistoniy. 000. 999 amart bo'ldi qiling. O'z do'stingiz shunday degandan keyin boshqalar nima desin? Bo'g'ilmang qo'ying. Sizni hamma hurmat qiladi, shuning uchun sizni taklif qilgani keldim. Taklif? Qayoqqa? Kimnikiga? Nima munosabat bilan? Gapni xullasini aytganda, juma kuni tug'ilgan kunim, sizni borishingiz shart. Tug'ilgan kuningiz? Tabriklayman. Oldindan o'lib qozaman, boraman. Tabrik-ku bo'ldi, ammo sovg'asi nima bo'ladi? Gap xullasini aytganda, mana sovg'a. Menda yana bitta sovg'a tayyor. O'qib ko'ring. Qani nima ekan? Mening aziz akajonim Gopal. Sizning qayerdaligingiz menga noma'lum. Sizni o'ylamagan kunim yo'q. Kecha-yu kunduz fikriyodim sizda. Agar sizning ko'nglingizda o'z baxtiqaro singlingizga zarracha akalik mehri bo'lsa, meni singlim deb bilsangiz, bugun shu maktub orqali sizdan o'tinib so'raymanki, qayerda bo'lmang, qay holda bo'lmang, albatta meni toping. Yo'q. Men yuzi qora seni qaysi til bilan singlim dey. Sen aka deb aytishga arziydigan u Gopal emasman endi. Onam hurmat xohlamayman nomingga dod tushishini. Vaholanki sening uchun men o'lganman. Meni unut singlim, unutib yubor. Unutib yubor. Sog'lig'ing uchun. Ramsey! Labbay sohib. Ramsey, bugun men juda baxtiyorman. Antiqa gullardan ajoyib bir guldasta otki. Uni bugun tug'ilgan kuni. Kechirasiz sohib. Kimni tug'ilgan kuni? Davlat prokurori Rammatning qizini Malana. Sog'lig'ing uchun. Uzoq yillar salomat bo'l. Rahmat. Baxt tilayman. Rahmat.
birov ochilib ketibsan-ki. Agar yigit bo'lganda o'zim olib qochib ketardim. O'zim olib qochadiganim bor. Haligi mister, sen ham yoshsan, men ham yoshman yoki noto'g'rimi? Keling. Xush ko'rdik. Moxon. Bu kishi meni rafiqam. Xo'p, sen mehmonlarga qara, men hozir. Yuring. Mana bu kishi Mister Moxon, menga qondosh. Ishonamanki, biz yaqin kunda bir-birimizga juda yaqin bo'lib qolamiz. Behad mamnunman sizni ko'rishdan. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Tashakkur. Amar, kelib juda ham xursand qildingiz. Bugun bir xil gap eshitasiz. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Men o'ylaymanki, siz shu kunda tug'ilganingiz uchun ham bu kun muborak bo'lib qolgan. Minnatdorman. Yuring, amakim bilan ko'rishing. Keling, Amar. Assalomu alaykum. Salom. Amaki, siz Mister Amarni yurist sifatida taniysiz. Lekin biz bolaligimizdan birga o'sganmiz. Shunaqa. Mana shundayligimizdan birga maktabga qatnardik. Men buni bilmagan ekanman. Yaxshi. Malaji, seni tabriklash bilan sen nima qilasan suqilib? Jo'na bu yerdan. Jo'na deyapman, qani jo'nab qochtirma bu yerdan. Haydamang. Kechirasiz. Men g'aribning tabrigini qabul qilishga orlanmang. Rahmat. Aytgandek, ismingiz nima? Ramsing. Men sizni akangizni topish uchun gazetaga kattakon qilib e'lon berdim. Gopal sohibni savodi bo'lsa agar, men bergan e'lonni o'qib, albatta sizni tabriklagani bugun keladi. Menga qara, bu yerga kelganlarning hammasini bittadan ko'zdan o'tkaz. Lalab ketyapsan. Bugun qizim Malani tug'ilgan kuni bilan tabriklab, tashrif buyurganingiz ham nomidan minnatdorchilik bildiraman. Shu bilan birga hammangizga sihat salomatlik tilayman. Bunday tabarruk ayyomda men ularga hech qanday ko'pqa qilmadim. Chunki shu uyda nimaiki bo'lsa, hammasi Malaniki. Qon taqdim qilmoqchimanki, Malaga aynan shu yetishmaydi. Lekin bu armog'on Mala bilan bir umrga birga bo'ladi. Ortiqroq to'xfa bo'lmasa kerak. Umr yo'ldoshi. Men qizimga shunday umr yo'ldoshini ravo ko'rdimki, u bilan rishta bog'lab baxtiyor bo'ladim. Ham chiroyli, iste'dodli, o'qimishli, yigitlarning sultoni Moxonchan. कभी उस मोड़ पर लूटा गया है कारवां दिल का, जहां से दो कदम ही फासला बाकी था मंजिल का। यहाँ कहती है खामोशी, हजारों गम के अफसाने, मगर इस बात का मतलब कोई बेदर्द क्या जाने, कोई बेदर्द क्या जाने। दुनिया इसी का नाम है, दुनिया इसी को कहते हैं, दुनिया इसी को कहते हैं, दुनिया इसी को कहते हैं, दुनिया इसी का नाम है। Salom. Salom. Sohib, sizni prokuror sohib so'rayaptilar.
Buyursunlar. Nahotki siz bilmasangiz, mala mening dunyoyim vorisigina emas, balki obro'yim uchun ham javobgar. Faraz qilaylikki, bilmayman. Xo'sh, bundan nima? Aytingchi, mala bilan qanday aloqadasiz? Aloqa har ikkalamizning dilimizga tegishli. Obro'yingiz malaning mulki emas. Bu gaplarni miyangizdan chiqarib tashlang. Biz do'stmiz yoshlikdan. Lekin men kuyovni tanlab bo'lganman. Mala meni sevadi. Nikoh boshqa, muhabbat boshqa. Nikohdan keyin avvalgi muhabbatdan asar ham qolmaydi. Ehtimol o'zingiz shunday qilgandirsiz. Bittasini sevib, boshqasiga uylangandirsiz. Tilingizga tiying. Avval javob bering. Shuncha mehr muhabbat bilan o'stirdingiz. Hech narsadan kam qilmadingiz. Nimaga endi ezgu baxtidan mahrum qilasiz? Umr yo'ldosh tanlashga ijozat bermaysiz. Jim bo'ling. Aytingchi, Moxon o'zi kim bo'ptiki? Mala uchun uni tanlabsiz. Sizga qanday ehson ko'rsatibdiki, Malani umidlarini unga pora sifatida uzatyapsiz. Bema'nilikni bas qiling. Bu sizga kim bo'ladi? U bilan qanday aloqadasizki? Malaning mas'um dilini poymol qilishga ahd qildingiz. Meni so'roq qilishga hali yoshlik qilasiz. Uni menga kim bo'lishi bilan nima ishingiz bor? Mendan javob talab qilishga nima haqqingiz bor? Kimni nimaga haqqi borligini yaxshi bilasiz-ku, tan olishni xohlamaysiz. Nimagaki siz na mening, na Malaning otasiz. Qalbingiz na sevgi va na ezgu tuyg'uni his etishga qodir ekan. Siz faqat qaysar prokuror emas, bag'ri tosh inson ekansiz. Jim bo'ling. Siz o'zgalar dilini parchalab rohat qilasiz. O'zgalar ko'z yoshini ichib kayf qilasiz. Ehtimol siz bunga majburdirsiz. Ehtimol bu qoningizga singib ketgandir. Bas! Shu bilan o'z qilmishingizni oqlamoqchi bo'lyapsiz. Tarbiyasizligingizni namoyish qilyapsiz. Men ham sizga loyiq javob qaytarardim, ammo onam o'zingdan kattani hurmat qil deb o'rgatgan. Otangiz-chi? O'zingiz ota bo'lganingizda edi. Savolingizga javob bergan bo'lardim. Kim edi u? Nimaga sizga buncha do'q qiladi? Kim bo'ladi o'zi sizga? Menga u hech kim emas. Qoyil. Mashina, jihozlar, podsholarnikidek ta'sir, bankada mablag', viski. Uddabrollikni ko'ring, izzatga ham, hurmatga ham ega bo'lib qoldi. Hammasini o'z mehnatim bilan topganman. Hech kim menga yordam qilgani yo'q. Assalomu alaykum sohib. Assalomu alaykum sohib. Xudoyim 4 kishini aqlini bergan ekan. Davlat prokurorining qiziga unashib olib, izzat ehtirom yorlig'ini yonlariga solib qo'ydilar. Yaxshi bo'pti-da. Ilohim oxiri xayrli bo'lsin. O'zlarini tabriklagani keldik. Xudo ko'rsatmasin, agar politsiya shubhalanib qolsa, hamma ishlarimizni yig'ishtirib qo'yishga to'g'ri keladi, shundaymi? Endi o'z kirdikorlaringiz uchun boshqa bir muhanni qidirib topinglar. Bu qanaqasi? Nima deyapsiz? Ochiqroq gapiring. Shunaqasiki, harom yo'l bilan shuncha mol dunyo orttirdilaring. Endi halol xarj qilsalaring, yetti pushtingizga yetib ortadi. To'g'ri. Agar sherikchilikdan bosh tortsangiz, bizga hujjatlarni qaytarib bering. Madam babu. Bu rasmiy hujjat. Ya'ni sizlarning nomai a'molingiz. Xudo ko'rsatmasin birontangizning niyatingiz buzilgidek bo'lsa, mana shu hujjat kirdikorlaringizni fosh qilib oyog'ingizni osmondan keltiradi. Moxon, hujjatni qaytarib bering deyapman. Bo'lmasa Yashar Rokki. Jahl chiqsa aql ketar deganlar. Aks holda Rokkini g'azabiga uchirib o'tirmaylar tag'in. Arzimagan narsaga bordi keldi qilib o'tirish yaxshi emas. Bizda ham insof bor, xo'jayin. Xohlasangiz bu hujjatni haqini berishga tayyormiz. Qancha? Gapiring. 50 ming. Mingimi? Avvalambor bu hujjatni qaytib berish niyatim yo'q. Modomiki sizlarga juda ham zarur ekan, hujjatni bahosi 5 million. 5 million? Nimalar deyapti o'zi? Noinsof, shuncha so'raysan, joning bormi? Yaxshi tutolmasang joningdan umiding. Qani? Tezroq jo'nang bu yerdan.
agar mana shu qallob nayrangbozga turmushga chiqsa, umri xazon bo'ladi. Singlim o'tga tushib ketayotgan bo'lsa-yu, men qarab turamanmi? Qanday qilib bo'lsa ham to'yini to'xtatish kerak. Ammo qanday qilib? Qanday qilib to'yini qoldirish mumkin? Qanday qilib? Qanday qilib axir? Qanday qilib? O'char ovozingni. Kayfimni buzmaroq bas qil. Tur o'rningdan. Sohib, mana bular chiqdi. Demak sen ekansan-da. Yo'q. Inspektor sohib, bular qayerdan kelib qolganini bilmayman. Menda ayb yo'q. Menda ayb yo'q. Ransing bu Gopal. Gopal bu Ransing. Unda shofyor Ramsing meni akam ekanda. Nimaga oldinroq aytmadingiz? U sizni obro'yingizni saqlab kelgan. Sizni odamlar o'g'ri, kisavurning singlisi deb gap so'z qilishardi. Sharmanda bo'lardingiz. Obro' azizmi kishiga yoki jigarmi? मेरे राखी के बंधन को निभाना, भैया मेरे छोटी बहन को ना बुलाना, देखो ये नाता निभाना निभाना, भैया मेरे राखी के बंधन को निभाना. Ramsing, sizni yo'qlab kelishdi. Meni? Kim ekan? Prokuror sohibning qizi Maladevi. Yo'q. Kirita ko'rmang. Hech kimni ko'rishga toqatim yo'q. Singlingiz bo'lganim uchun. Singil? Siz? Aka o'z singlisini sizlab gapirishidan ortiqroq musibat bo'ladimi, Gopal? Yanglishyapsiz. Siz kim u? Men kimman? Men oddiy bir shofyorman. O'g'ri, qotil. Yo'q, akam Gopalsiz. Men Gopal emas. Ramsingman. Gapingiz rost bo'lsa, ko'zimga qarab gapiring. Men faqat shuni aytishim mumkinki, sizdek singlisi bor kishi dunyoda o'zini eng baxtli kishi deb atashi mumkin. O'z tug'ishgan akasi akaligini tan olmagan singil dunyoda eng baxtsiz singil bo'lsa kerak. Noto'g'ri. Bu anglashilmovchilik. Aka singlisini rad etsa, yana shunday ulug' ayyomda singlisi umr bo'yi kutgan akasiga mana qarang.
bugun singil o'z akasini bilagiga oddiy bir bandni bog'lab ko'nglidagi bor niyatini tilaydigan kun. Men sizning akangiz emasman. Madomiki aka bilan singilni ezgu mehri ermakka aylangan ekan, siz haqsiz. Siz menga aka emassiz, men sizga singilmasman. Muqaddas rishta uzilsa, aka singillik qarindoshlik rishtasi uzilgan emasmi? Agar meni singil deb tanishdan boshlovlar ekansiz, u holda singlim bor edi, endi o'lgan deb sanayvering. Mana meni singlim. Aka. Mana. Akajon. Aka. Singlim. Seni singillik mehring qalbim o'zini eritib yubordi. Bog'la bandni. Endi tilagingni. Aka bo'lib qolib senga nafim tekkani yo'q. Lekin bugun Parvardigor niyatimga yetkazdi. Endi menga bundan ortiq hech narsa kerak emas, hech narsa. Lekin bir iltimos, menga rostini ayting. Aybingiz yo'q-a? Olam arvoh haqi. Yolg'iz singlim. Shu band haqi qasam ichaman. Begunohman. Bas, jonimni tikib bo'lsa ham sizni himoya qilaman. Qanday baxtsizlik. Shunday kunda seni men himoya qilish o'rniga sen meni himoya qilmoqchi bo'lsang. Ala? Amar, hammasidan xabarim bor. Gopal bilan uchrashganingizni ham bilaman. Yo'qotib yurgan akamni qayerda, qanday holda ko'rganimni qaysi til bilan aytay? Yo'quniga uni qotillikda ayblashyapti. Sizni xabaringiz yo'qdir. Gopal o'g'irlik qilib bir necha bor qamoq jazosini o'tab kelgan. Navbat odam o'ldirishga ketdi endi. Yo'q. U odam o'ldirmagan, u begunoh. Onam arvohini meni tilga olib qasam ichdi. Rahmatli onam ruhiga yolg'on qasam icha olmaydi. Lekin hamma dalillar... Menga siz ishonmasangiz unda dodimni kimga aytay? Amar, men sizdan hech narsa so'ramaganman. Bugun akamni hayotini so'rayman. Mala. Uni qutqaring, Amar. U meni akamgina emas, sizni yoshlikdagi do'stingiz ham. Tirik jon borki, hammasi ham kimgadir suyanadi. Hech kimi bo'lmagan odamga Parvardigor yor bo'ladi. Lekin akamdan hozir Parvardigor ham yuz o'girgan. Men sizga Gopalga yordam berishdan qochmayman. Lekin bu ishga aralashishim qiyin. Amar, axir bolaligingizda onamga so'z bergandingiz-ku. Undan Xudo yuzi ko'rsa, uni men himoya qilaman. Lekin gap qotillik haqida ketyapti. Hamma dalillar Gopalga qarshi. Davlat prokurori Ramnat esa umrida hech yutqizmagan. Uni jinoyatini darrov ochib tashlaydi. Demak, siz ham bosh tortyapsiz. Endi uni begunohligiga kim ishonadi, Amar? Gapni tushuning, Mala. Madad berish qo'ldan keladigan kishi Ramnatji. O'sha kishiga iltifot. Amaki. Kel qizim. Amaki. Ana o ishni olib bormang. Bu nima deganing qizim? Davlat prokuroriman, yana bu rasmiy ish. Ishni olib borish yo olib bormaslik mening ixtiyorimda emas. Lekin sen nega aralashyapsan? Qotillikda ayblanadigan kishi meni akam bo'ladi. Akang? O'sha shofyor Rom Singh, ha? Ha, tug'ishgan akam. Bolaligida uydan qochib ketgan edi. Asli ismi Gopal. Amaki u o'ldirgani yo'q, u begunoh. Qaysi qotil o'zini gunohkorman deydi? Hay. O'ldirmagan bo'lsa, unga jazo berilmaydi. Lekin o'ldirgan bo'lsa, ham burchingiz bor. Bola. Ha. Bir lahzaga amakiligingizni unutib o'zingizni ota deb his qiling. Bola. Qonun dunyosidan chiqib bir baxtiqaro singil qiz qilmas ravoganingiz dunyosida ham nafas oling. Bola. Bola ado bo'ladi. Agar akasiga bir narsa bo'lsa, amaki, qo'ying yashasin, oqlab yuboring uni. Bir qoshiq qonidan keching, yolboraman amaki. Bola. Bilasanmi o'ldirilgan kim? Kim
bo'lganda ham men uchun Menga baribir emas. Chunki u mana sen qotilni qutqarmoqchisan, chunki u sening akang. Lekin qatl etilganini yoshgina joni ketdi. U ham birovning bolasi. Bir otaning farzandi, onasining jigar porasi. Bir xonadonning charog'i. Bunday qilishga meni haqqim yo'q. Xolajon. Gopal, ya'ni Ram Singh, siz shunday jinoyat bilan ayblanyapsizki, 24-oktyabrda Bombay shahrida Muhan Chandni o'ldirgansiz. Xo'sh, jinoyatingizni bo'yningizga olasizmi? Menda ayb yo'q, hazrat. O'zingizni himoya qilish uchun advokat tayinlaganmisiz? Yo'q, taqsir. Janob sudya, muhtaram sud hay'ati a'zolari. Agar ayblanuvchiga davlat tomonidan advokat tayinlanishiga imkon yaratilsa, prokuror bunga aslo qarshi emas. Janob sudya, agar haqiqat yuzaga chiqishi uchun ayblanuvchi Gopalga advokat lozim deb topilsa, men tayyorman. Mana meni hujjatlarim. Gopal, agar Mr. Amar sizni ishingiz bo'yicha advokatlik qilsa, qarshiligingiz yo'qmi? Hazrat, o'lish yo qolish Xudoning ixtiyorida. Biroq o'z hayotini yoshlikdagi do'stining qo'liga topshirishdan ortiq baxt bo'lishi mumkinmi? Mr. Amar, marhamat, advokat sifatida ish olib borishingiz mumkin. Tashakkur. Lekin ish bilan tanishib chiqishim uchun 2 kun muhlat so'rardim. Iltimos qondiriladi. Tashakkur. Amar, sen bilan yoshlikdan do'stmiz. Senga yolg'on gapirmayman. Gapimga ishongin. Men-ku ishonaman, ammo qonun ishonmaydi. Qonun dalilga suyanadi. O'sha yerga ketayotganingni prokurorning o'zi ko'rgan. Bir chekkadan gapirchi qani. Nimaga borgan eding u yerga? Meni bilganim shuki, Muxon yaxshi odam emasdi. Singlimni unga tegishini sira xohlamadim. Shuning uchun Muxonni asl basharasini ochib tashlamoqchi bo'ldim. Asl basharasini? Uni yomon odamligini qayerdan bilding? Shubhalanardim. O'sha o'lgan kuni uyga kelganlarni gapidan uni qallobligiga, kontrabandistligiga to'la to'kis ishondim. Kontrabandist qallob? Muxon bilan nima haqida gaplashishdi? Hammasi men seyfdan olgan qog'ozda yozilgan. Uni sheriklarida bekitib qo'ygan edi. Qog'oz? Qani o'sha qog'oz? Garaj devordagi rasmning orqasiga yashirib qo'yganman. Ehtimol politsiya uni topolmagandir. Pulini oldin to'laysiz, g'oyani keyin beraman. Qarang, Gopalning garajdan topilgan hujjat ichidan xat ham chiqdi. Munim Gurt Xaliloldan. O'qib ko'ringchi, balki Muxon haqida biron muhim gap chiqib qolar. Bu yog'idan xotirjam bo'ling, kamina do'ndirib yuboradi. Men sizga aytsam, Janob sudya, muhtaram sud hay'ati a'zolari. Politsiya olib borgan tekshiruv natijasida Gopalning, ya'ni Ram Singhning jinoyati oynadek ravshan bo'ldi. Kezi kelganda ayblanuvchining o'tmishiga ham nazar tashlash kerak bo'ladi. U bolaligidan o'g'irlik qilish, cho'ntak kesish, qo'rqitib odamlarning pulini talashni o'ziga kasb qilib olgan. Endilikda esa mol dunyoni ko'zlab, ongli ravishda odam o'ldirdi. Janob sudya, Hind ekspertiza boshqarmasi seyfda qolgan barmoq izlari mana shu odamniki ekanligini aniqladi.
O'z-o'zidan ma'lumki, qotil Gopal shu Ram Singh. Boshqa hech kim emas. Men gapimni tamomladim. Marhamat, mister advokat. Endi siz so'zlashingiz mumkin. Janob sudya, mening himoyamdagi kishining o'tmishini hozir ko'rilayotgan ishga zarracha ham aloqasi yo'q. Chunki qotillik u yoqda tursin, Mohonni kim o'ldirgandan ham xabari yo'q. Men sud oldida isbotlab beraman asl haqiqatni. Shu munosabat bilan sudlanuvchining guvoh sifatida qatnashish uchun ruxsat so'rayman. Janob sudya, o'z himoyasidagi odamga, ya'ni aybdorga guvohlik huquqini so'rash bilan janob advokat qonun kitoblarimizga xilof ish qilmayaptimikin? Menimcha, maqsad haqiqatni tagiga yetish ekan. Sud hay'atidan iltimos qilardimki, haqiqatni ochishda qaysi yo'lni qo'llamay, shunga ruxsat etsangiz. Mister advokat, qo'llayotgan yo'lingiz qonunga munosib emas. Lekin gap inson hayoti ustida ketayotgan ekan, Gopalga, Ram Singhga guvoh sifatida qatnashib so'zga chiqishga ijozat etaman. Tashakkur, janob sudya. Muqaddas Gitaga qo'l urib turib, faqat rost gapirishga qasam iching. Men Gitaga qo'l urib turib qasam ichamanki, faqat rost gapiraman. Aytingchi, siz 24-oktyabr, ya'ni Mohan o'ldirilgan kunidagi holatni sud oldida tasvirlab bera olasizmi? U kishining xonasiga kirdim. Qarasam, u yerda 5 ta savdogar bor ekan. Pul, qog'oz haqida mojaro borardi. Mohan bobo yo'llardan hujjatlarni olib ularga ko'rsatdilar. Shu hujjatlar ularning qora ishlari haqidaligini aytib, evaziga 5 million rupiya berasizlar dedilar. Tortishib shu darajaga bordiki, ular Mohan boboni o'ldirmay qo'ymaymiz deb do'q urib ketishdi. Ular ketganlardan keyin nima bo'ldi? Men eshik tomondan qarasam, Mohan bobo hujjatlarini seyfga yashirdilar. Keyin garajga qaytib keldimda, qanday bo'lmasin, shu hujjatlarni qo'lga kiritish rejasini o'yladim. Ularni Ramnat sohibga bermoqchi edim. Nima uchun u kishiga bermoqchi edingiz? Chunki meni singlim Malani uni rizoligisiz Mohan boboga turmushga berishmoqchi edilar. Men bunga qarshi edim. Chunki Mohan bobo yaxshi odam emasdi. Boshdan oyoq uydirma. Janob sudya, 5 ta savdogar, hamma hujjatlar ham yo'q narsa. Bu hammasi advokat to'qigan afsona. Himoyada hech qanday to'qim afsona yo'q, janob sudya. Hamma guvohlar shu yerda mavjud. Mana ularning hujjatlari. Janob sudya, o'zimni oqlash niyatida bir nima deyishdan oldin, men ham prokuror janoblarini guvoh sifatida so'roq qilish uchun ijozat so'rayman. Mister advokat, balki o'ch olish niyatida shunday qilayotgandirsiz. Men buni sizga sira munosib ko'rmayman. Janob sudya, aslo o'ch olish niyatim yo'q. Haqiqatni yuzaga chiqarmoqchiman xolos. Prokuror sohibning guvohlikka o'tishlari olib borilayotgan ishning oydinlashishiga yordam beradi. Menga guvohlikdan keyin qo'llanilgan usul u kishiga ham qo'llanishi mumkin. Talab qondiriladi. Tashakkur. Gitaga qo'l urib qasam ichamanki, faqat rost gapiraman. Janob guvoh, Mohan bilan qanday munosabatda edingiz? Ha. Molani unashtirib qo'ygan. O'sha Mohan bilan qanday munosabatda edingiz? U faqat Malani bo'lajak eri edi. Buni hamma biladi. Lekin bu yerdagilar sizgagina ma'lum bo'lgan narsani bilishni istaydi. Hozir aytgan gaplarimdan boshqa hech narsa demayman. Unday bo'lsa so'rovni tugatib, boshqa guvohni tavsiya qilaman. Undan aniq javob olishi mumkin, janob sudya. Mister Ramnat, guvohlik minbaridan tushishingiz mumkin. Mister advokat,
Marhamat, ikkinchi guvohingizni chaqiring. Munim Girt Halilov. Kelavering, Munimji, yuqoriga chiqing. Tezroq chiqa qoling. Janob sudya, ko'rilayotgan ishga bu guvohning hech qanday aloqasi yo'q. Yo'q, bor. Prokuror sohib yashirayotgan narsani Munimji batafsil aytib beradilar. Davom ettirishingiz mumkin, Mr. advokat. Tashakkur, janob sudya. Gitaga qo'l urib turib qasam ichamanki, faqat rost gapiraman. Munimji, Mohan haqida bilganlaringizni birma-bir aytib bersangiz. Ha, Mohan menga uzoq qarindosh. 1 yilcha bo'ldi uyimga borgandi. Gapdan gap chiqib, Romnath sohibning boshdan kechirganlarini hikoya qilib berdim. U o'zini yolg'on yashiq gaplari bilan qizimni domiga ilintirdi. Uylanaman deb va'da qildi. Bunga rozi bo'ldim. Ammo u meni ham ahmoq qildi. Qizimni baxti uchun gunohga botsam ham deng, Romnath sohibni uyimga chaqirtirdim. Ichimdan to'qib unga yolg'on gapirdim. Mohan sizning birinchi xotiningizdan ko'rgan bolangiz dedim. Munim! Davom eting, Munimji. Bolaga tashlar Romnath sohibni otalik mehri jo'sh urib, gapimga chippa-chin ishondilar. O'sha zahotiyoq Mohannikiga borib, molani unga berishga kelishib qo'ydilar. Qizingizni Mohan aldab ketganini bilganingizdan keyin siz nima qildingiz? Men g'aribni qo'lidan nima kelar edi? Sharmandai-sharmsor bo'lib qolaverdim. Lekin Romnath sohibning tuzini ichganman. Shuning uchun bor haqiqatni bildirish uchun u kishiga bitta xat yozib berdim o'sha vaqtda. Hamma gaplari yolg'on, janob sudya. Hech qanaqa xat olganim yo'q. Bunaqa guvohni kechirasiz. Sud ertaga davom ettiriladi. Xat. Munimjidan qachon keldi? Ancha bo'ldi. Shuncha vaqtdan beri nega ko'rsatmading? Biror xushxabarmidiki vaqtida ko'rsatsam? Sizni bu qadar 200lama chekkanligingizni bilmagan ekanman. Shubha. O'lgan shubha. Qanday vijdoningiz qabul qildi birini qo'yib o'zgaga uylanishga? Haqorat qilma, shubha. Oldin nima bo'lganini tushungin. O'qib hammasini bildim. Yana tushunmagan nima qoldi? Sen bilmaysan bu ko'rnamak Munimji meni qanchalik aldab laqillatganini. Siz meni undan battarroq aldagan ekansiz. Butun umrimni jaholatda o'tkazgan ekansiz. Shubha. Shu vijdon bilan hali qonun posboniman deb yuribsizmi? Shu rasgo'ligingiz bilan jamiyatda obro' orttirib yuribsizmi hali? Quloq sol, shubha. Qo'yvoring. La'nat sizdan qayerga? Shubha. Shubha. Meni ham gapimga quloq solsang-chi. Axir sen o'ylaganchalik gunohkor emasman. Shubha, qo'y, yig'lamagin. Endi nima qildim? Hech kim meni ahvolimni tushunishni xohlamaydi. Dunyoga kelinmanki, hamma menga firib beradi, hamma meni aldaydi. Bu yaramas. Tirik bo'ldim deydi. Ey! Kim bor? Ot ket buni, ko'z bilan yo'qot. Hammasiga o'sha Mahmadona sababchi. Men uni endi tirik qo'ymayman. Amar, hayotda shunday kezlar bo'ladiki, odam nima qilish qilmasligini bila olmay qoladi. Bugun men ham shu ahvolga tushib qoldim. Qanday? Bu o'sha sudda amakim olmaganman degan xat. Men o'ylaymanki, bu xat sizga
haqiqatni yuzaga chiqarishda yordam beradi. Qonunni qo'riqlashda, akamni oqlashda ko'makdosh bo'ladi. Mola rahmat. Bugun menga katta iltifot qildingiz. Amal, xolamning mazalari yo'qroq edi. Men tezroq bora qolay. Muvaffaqiyat tilayman. Mana o'g'lingiz Amar uchun qonun asoslarini chilparching qilishga qulay vaziyat tug'ildi. Mana bu xatni ko'rib Ramnat sohib tilini tishlab qoladi. To'g'rimi gapim mo'ya? Prokuror sohib? Tinchlikmi? Tushunmi yoki o'ngimmi? Sizdek ulug' bir prokurorning oddiy advokatni kulbasiga kelishi kutilmagan hol. Marhum onangizmi? Nega? Hayotlar. Hayot. Onam bilan har qancha faxrlansam arziydi. Onamning oldida juda ham qarzdorman. Bir o'zlari mehr bilan boqib katta qildilar. Tinmay mehnat qilib meni o'qitdilar, advokat qilib yetishtirdilar. Otalik farzini ham to'la ado etdilar. Dunyoda prokuror sohib onamdan boshqa hech kimim yo'q. Shuning uchun ertangi ishimni rivojiga fotiha olayotgan edim. Onaning duosi mustajob bo'ladi deyshadi. Omon bo'l. Oyijon, qani endi hozir o'zingiz ham shu yerda bo'lib qolsangiz. Adliya qonuni qanday himoya qilayotganini ko'rardingiz. Yonimda bo'lmasangiz ham duoyi fotihangiz bor-ku oyijon. To'g'rimi? Ha? Oyi? Suratingizga iltijo qilib turdim oyijon. Mana men deb o'zingiz kelib qoldingiz. Ishim o'ngidan kelgani shu-da. Nima gap o'zi o'g'lim? Duo fotiham darkor bo'lib qopti. Gap katta oyi. Gohida shunday kunlar kelar ekanki, u hayotingizda katta burilish yasashga qodir bo'lar ekan. Bu kun hali kelgani yo'q edi, lekin keladi. Hech narsaga tushunmayapman. Qotillik ish ko'rilyapti. Haligi Gopal bor edi-ku, Malaning akasi. Ha. Yosh bolalikda uydan qochib ketgan edi. Nima bo'ldi unga? Esingizdami oyi? Yosh bolaligimda katta bo'lsam advokat bo'laman, Gopalni himoya qilaman deb aytgan edim. Endi o'sha gapim ro'q aylandi. Uni odam o'ldirishda ayblashyapti. Men uni advokatiman. Voy bechora. Mag'lubiyat nimaligini bilmagan iste'dodli prokuror bilan olishim kerak. Ammo uni yutishimga imonim komil. U birinchi bor yutqizadi. Xudoyim omadingni bersin. O'zi senga yor bo'lsin. Janob sudya, yana bir bor davlat prokurori janoblarini guvoh sifatida so'roq qilishimga ijozat bersangiz. Bas, Mr. advokat. Men sizni bunaqangi hazil-mazaklaringizni davom ettirishingizga yo'l qo'ymayman. Hamma qulay sharoitlar yaratib berildi. Bu ko'nglingizga nima kelsa shuni qilavering degan so'z emas. Jiddiy bir asosingiz yo'q ekan, talabingizni qondirishni ravo ko'rmayman. Asosim jiddiy, janob sudya. Prokuror sohib Munim Girtxalilovning xatini olmaganman deb poqqos tongan edilar. O'sha xat pochta muhriga ko'ra u kishiga 24-oktyabrda ertalab kelib tekkan. 24-da janob sudya, 24-da qotillik sodir bo'lgan kuni. Mana o'sha xat. Sizga bu xat qanday tushib qoldi? Shuni aytish uchun yana bir bor taklif qilmoqchi edim. Talab qondiriladi. Bu xat qay tarzda qo'limga tushib qolganini bilmaysizmi? Savolimga javob berishdan avval shuni aytingchi. Bu sizning pistoletingizmi?
Ha, meni pistoletim. Qiziq, sizda bo'lish kerak bo'lgan xat menda, pistoletingiz ham meni qo'limga tushib qopti. Nimaga shunday? Nega? Ayta olmaysizmi? Advokat sifatida mening taxminim shuki, xatni o'qib chiqqan rafiqangiz, ya'ni demoqchimanki, ikkinchi xotiningiz o'z huquqini ishga solib sizdan javob talab qilgan. Sizning nazaringizda Munim Girdxalilol ashaddiy dushman bo'lib tuyulgan. Natijada pistoletingizni olib, uni topish uchun uydan chiqqansiz. Ammo ketish oldingizdan bexos qo'lida xat ushlab chiqib ketayotgan Malani ko'rib qolgansiz. Malani ta'qib qilib to'g'ri meni uyimga borgansiz. Xatni menga berganini ko'rgansiz. Malaku qaytib ketdi, ammo siz ko'r-korona albatta aqlning taqozosi bilan emas, ish ko'rgansiz. Qo'limdagi xatni olish maqsadida pistoletingizni chiqarib menga o'qtalgansiz. Ko'nglingizda nima kechgan? Uni bilmayman. Ammo meni qotilim bo'lishdan o'zingizni negadir tiyib qolasiz. Balki qalbingizda insoniylik hissi jo'sh urib ketgandir. Yoki onamning mehri menga qalqon bo'lib xizmat qilgandir. Chunki o'sha vaqtda onamning tasviri oldida menga Fotiha bering, ishim o'ngidan kelsin deb iltijo qilayotgan edim. Shuning uchun ehtimol fikringizdan qaytib, bir mushtipar onaga rahmingiz kelgandir. Prokuror sohib, to'g'rimi aytganlarim? Yoki inkor qilasizmi? Mr. Advokat Amar, yaxshi, sud sizning ayblovingizni haq deb topsin. Xo'sh, bu bilan nimani isbotlaysiz? Shuni isbotlaymanki, janob sudya, minbarda turgan davlat prokurori Ramnafji Mohanning qotili. Mr. Advokat Amar, prokuror Ramnaf janoblari nomiga isnod keltiruvchi mudhish jinoyat qo'yyapsiz. Agar bu xato bo'lib chiqsa, oqibati nima bo'lishini bilasizmi? Bilaman janob sudya. Hamma bilganlarimni gapirib bermoqchiman. 24-oktyabrda kelgan Munimjining xati bu kishini dovdiratib qo'ydi. Prokuror sohib Mohanni bir qallob deb emas, balki o'g'lim deb 7 iqlim ne'matini, mehrini, davlatini, hatto Malaning hayotini unga tortiq qilmoqchi bo'lgan. Birorta sud ishida mag'lubiyatga uchramagan sohib turmushda yengilsinlarmi? Shuning uchun o'sha 24-oktyabr kechqurun Mohanni uyiga boradilar. Mohan ichib olib, kayfi taroq, sarxush bu kishining gapini eshitib xaxolab kuladi. Hamda bu kishiga izzat ikromli, mol dunyo oyog'ini o'padigan, nomini eshitganda qonun rashk qiladigan, jamiyatning iftixori sanalgan sizdek mashhur prokuror qandaydir bema'ni safsataga uchib, mendek ablahning tuzog'iga tumshug'ingizdan ilinib o'tiribsiz deydi. Aha. Mohan shu kabi gaplarni aytib yaralariga tuz sepgan bo'lsa kerak. So'ngra qarshilarida inson niqobida yashiringan shayton turganini ko'radilar, u birdan bir chetda yotgan pichoqqa nazarlar tushib qoladi. Boshqa choralari qolmagan edi. Mohan meni tirik o'ldirganidan ko'ra, bu iblisni gumdon qilib, narigi dunyoga jo'natgani ma'qul deb unga pichoq sanchadilar. Mohanning ko'zlari bir umrga yumilgandan keyin bu kishining ko'zlari ochiladi. Qonun va adliyaning oldida bu qadar g'ayriqonuniy ish qilib qo'yganliklarini fahmlab qoladilar. Lekin har kimga ham jon shirin, shuning uchun bu kishi jinoyat izlarini xas poshlashga kirishadi. Qaraydilarki, Mohanning hamyoni to'la pul. Garajda Mohanning shofyori Gopal uxlab yotgan bo'ladi. Mohanning sinasidan pichoqni oladilar, hamyonni ham oladilar-da, Gopalning xonasi tomon boradilar. Shu payt Gopal turib Mohanning xonasiga kirib ketayotgan bo'ladi. Hamyonni Gopalning xonasiga yashirib qo'yadilar, pichoqdan ham barmoq izlarini yo'qotadilar, uni ham o'sha yerga yashiradilar. O'zlari politsiyaga telefon qiladilar. Janob sudya, muhtaram sud hay'ati a'zolari, men bayon qilib bo'ldim asl haqiqatni. Endi eng oliy jazoga bu kishini mustahiq qilish adolatli sud hay'atining burchidir. Siz g'ayri munosib va g'ayri qonuniy ish qilyapsiz, Mr. Advokat. Men aqlimni tanibmanki, hech bir qonunda, ya'ni sudda davlat prokurorini hech qachon bironta advokat bu qadar beobro' qilganini ko'rgan emasman. Mr. Ramnat, nimaga siz indamaysiz? Janob sudya, men aminman. Yosh advokat kuni kelib taniqli arbob bo'lib yetishadi. Hamda o'z ota-onasiga rahmat keltiradi. U har bir voqeani o'z ko'zi bilan ko'rib turganday, ish mohiyatini benihoya ziyraklik bilan anglagan va oqilona bayon etib berdi. Nimalar deyapsiz, Mr. Ramnat? Advokat Amar sohib bor haqiqatni gapirdi. U haq. Men aybimni tan olaman.
Oyi! Oyi! Bir ko'rganingizda edi. Bugun hammani og'zida farishta suratda yurgan davlat prokurori aslida shayton ekan degan gap. Kecham qotilga o'xshamaydi ko'rinishdan. Lekin men bu farishtani yuzdagi niqobini yirtib tashlab, xalq oldida asl basharasini ko'rsatib qo'ydim. Siz bo'lmadingizda u yerda. Qanchalik sharmanda bo'lganini ko'rgan bo'lardingiz. Oy. Ey Parvardigor, qaysi qilgan gunohlarim uchun menga bunchalik jazo beryapsan? Axir bu noinsoflik-ku. O'g'il o'z qo'li bilan otasini tiriklayin go'rga ko'msa. Menga qarang, oyi, nimalar deyapsiz o'zi? Ha, o'g'lim. O'sha sen sharmsor qilgan qotil deb topilgan odam seni otang bo'ladi. Mening otam? Bu marhuma onangizmi? Nega? Hayotlar. Hayot. O'shanda o'g'li ekanimni bilgan ekanda. Meni bilganimda edi. Farosatsizligim bu. Bo'ynimdan quchoqlab mehr bilan o'pish o'rniga o'z bo'yinlarini dor sirtmog'iga tutib beribdilar. Bu kunni ko'rganimdan ko'ra o'lib qo'ya qolganim yaxshi edi. Oyi, men g'alabam deb faxrlanayotgan narsa men uchun 7 pushtga isnovchi mag'lubiyat bo'lib chiqdi. Lekin men Aman! Dadajon, to haqiqiy jinoyatchini topmagunimcha, uni qonun ixtiyoriga topshirmagunimcha o'g'lingizman deyishga haqqim yo'q. birinchi marta oliy darajada ko'zadan ko'za chiqarib, men sizning haligi xatingizni topmaganimda edi. Siz bilan ikkalamiz ko'rishmagan bo'lardik. Siz sudga bormagan bo'lardingiz. Sudga bormaganingizdan keyin davlat prokurori janob Romnat qotilligini bo'yniga olmagan bo'lardi. Qotilligini bo'yniga olmagandan keyin mening eng qadrdon do'stim shunchalik oliyjanob g'alabani qo'lga kirita olmagan bo'lardi. Romnat sohib begunoh. Nega bunday deysiz? Axir o'zi sudda hamma aybni bo'yniga oldi-ku. Nega bo'yniga olganini keyin aytib beraman. Mohanni haqiqiy qotili kim ekanligini aniqlash uchun hozir biz Rokkini topishimiz kerak. Rokki kim? Mohanni iti. O'sha paytda it egasini yonida bo'lgan bo'lish kerak. Gopal, men bilan yur. Beshovimiz ham endi Mohanni o'limi haqidagi tortishuvni bas qilaylik. Bunisini aytganda, davlat prokurori qotillikni o'z bo'yniga olib, bizga katta inoyat qildi. Endi bo'ladigan ishdan gaplashaylik. Ya'ni Mohanni bizdan yashirgan pullarni qidirib topishimiz kerak. Mening fikrimcha, Mohan u pullarni uyining biror burchagiga ko'mib qo'ygan bo'lishi kerak. Qayerga qo'ymasin, baribir bizniki. Albatta bizga tegishi kerak. Menga qolsa cho'zmasan ertaga kechqurun uning uyiga bostirib boraylik. Galvars, nega endi ertaga? Boradigan bo'lsak, shu bugunoq borish kerak. Ertaga emas, bugun bo'lsa ketdik. Vassalom. Qani ketdik. Ehtimol qo'lsini biror joyga ko'mib qo'ygandir. Yosh bo'lsa ham o'ligiday pishig'idi. Uyining ichiga bekitib qo'ygan bo'lsa-chi? Bunday qilsak-chi, 2 kishi uyning ichini qaraylik, 3 kishi hovlini. To'g'ri. Lekin fonar olmamiz-ku. Juda qorong'i ekan. Chiroq olganda ishimiz oson bitardi. Advokat sohib, siz bu yerda nima qilib yuribsiz? Men qorong'u zulmat ichidan
haqiqat balqib chiqishi uchun sizlarni kutib turgan edim. Qadimdan qotil qon to'kkan joyiga albatta qaytib keladi degan naql bor. Bu qanaqa gap bo'ldi? Sudda hamma narsa isbotlandi-ku. O'zingiz isbotlab berdingiz. Ramlat sohib ham hammani oldida jinoyatini bo'yniga oldi-ku. Sudda qonun hukm suradi. Qonun uchun haqiqatdan ko'ra isbot a'lo turadi. Lekin men isbot emas, haqiqatni, Mohanning asl qotili kimligini bilmoqchiman. Agar Ramlat sohib qotil emas, qotil boshqa odam deb o'ylaydigan bo'lsangiz, unda qotilni topish qiyin. Chunki qotilni hech kim ko'rmagan. Ko'rgan, o'z ko'zi bilan ko'rgan. Lekin ming afsuski, sudda u hech kimni esiga kelmagan. O'sha guvoh topildi. Mohanning qotilini o'z ko'zi bilan ko'rgan guvoh. Kim ekan u? Kim? Garchi u bizning tilimizni tushunmasa-da, insonning mehri, qahrini insondan ko'ra yaxshiroq tushunadi. Kim ekan u? Tili yo'q bir jonivor. It? Ha. O'sha bezabon guvoh shu yerda. U egasini sizlardan qaysi biringiz o'ldirganligingizni aniq ko'rsatib beradi. Munimchi, nima qilib yuribsiz? Ha, men axtarib yurdim o'sha itni. Lekin kimdir o'ldirib ketibdi. Buni qarang, sohib, ishingizning o'ngidan kelmaganmi? Yolg'iz tirik guvohdan ham ajrab qolibsiz. O'ldirib ketishibdi. Mohanning iti Rocky o'lmagan, tirik. Ovora bo'lasiz, u albatta egasi Mohan uchun qasos oladi. Gopal! Mohanning qotili qonunni chetlab qutuldim deb o'ylaydi. Lekin bu vafodor hayvondan qochib qutula olmaydi. Gopal. U qotilning kimligini biladi. Uni xuddi shu yerda, qon to'kilgan joyda mavjudligini ham biladi. Hammasi tushunarli, demak, Mohanni siz o'ldirgansiz. Yo'q. O'yningizga oling, bo'lmasa hozir Rocky sizni tilka pora qilib tashlaydi. Yo'q. Rocky! Voy, nari qoling. Shafqat qiling, sohib. Ha, sohib. Meni dunyoda bor boyligim shu yagona qizim. O'sha Mohan uni aldab umrini xazon qilganini bilganimdan keyin qonim qaydab ketdi-da. Qizimni o'chini olish uchun men o'ldirdim uni. Men o'ldirdim. Ketyapsizmi, Janaka? Nega buncha o'zingizni yod tutasiz? Yo'q. Ishim zarur. Ketmasam bo'lmaydi. To'xtang. Biz bilan shu yerda qolasiz. Ketmaysiz. Endi men sizni hech qayerga yubormayman. Biz bilan turasiz. Yo'q, singlim. Men qaysi yuzim bilan qarayman u kishiga? Rahmatli onalariga bergan va'damga o'lgunimcha sodiq bo'lib qolishim kerak. U qanday va'da ekanki, Jankini Ramdan judo qilsa, uzoq hijrondan so'ng ayirmaslikka Xudodan va'da olib kelyapti. Janki, meni kechir. सवेरे